Hurmatli yurtdoshlar, kuzatuvchilar, ishni boshladik mana. Birinchi snaryad ketdi mana, xudo xolasa. Suvlar, turpoqlar joyida. Turbalar, rezalarni yog'laymiz. Sekin-sekin tashaveramiz. Turbalar 3 metrdan 76. Birinchi turbamiz ketyapti mana, xudo xolasa. Kashaklarni mixlaganmiz, qimirlamasligi uchun mashta tepadan orqadan svarka qilib qo'yganmiz. Xudo xolasa ketdi mana birinchi turbamiz.